İslam dini insonlarni hamisha yaxshilikka chorlaydi, ezgulikka undaydi. Biroq bo'lib o'tgan voqealar misolida olsak, ayni hodisalar bir qancha beayib kishilarning o'limiga, turli darajadagi jarohatlanishiga sabab bo'ldi. Bizning dinimizda beayib kishilar qonini to'kish qanday baholanadi? Qur'on va hadislarda bu mavzu qanday yoritilganligi navbatdagi savol bo'ldi. Bunga Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimidagi oyatlardan va payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnati mutahharalaridagi hadisi shariflardan javob keladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'an." Alloh taolo bu oyati karimada marhamat qilib aytadiki, kim bir jonni nohaqdan fasod qilmagan bo'lsa ham o'ldirgan bo'lsa, u xuddi butun odamlarni hammasini o'ldirgan bo'ladi. Kim uni tirik qolishiga sabab bo'lgan bo'lsa, hamma odamlarni tirik qolishiga sabab bo'lgan bo'ladi. Mana bu oyat karimadan tushunib olamizki, nohaqdan birovning qonini to'kish, halok qilish, o'ldirish butun insoniyatni o'ldirish bilan barobar gunoh ekanligi Qur'onda sabit bo'lgan haqiqatdir. Agar birov o'lim tahdidi ostida bo'lsa, ana shuni tirik qolishiga sabab bo'lib qolgan odam esa shu bir jonni qutqargani uchun butun insoniyatni qutqargandek ulug' bir savob ish qilgan bo'lar ekan. Bu nomiki jon bo'lsa, ya'niki mo'minmi, musulmonmi yoki musulmon emasmi, har qanday odam bo'lsa, o'shinga qilgan tajovuz, o'ldirish yoki uning tirik qilinishiga sabab bo'lish ma'nosidagi oyat baho. Endi bir mo'min odamni qasddan o'ldirsa-chi, unda gunohi qanday bo'ladi? Bu haqda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki: "Va man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha va ghadiballohu alayhi va la'anahu va a'adda lahu 'azaban 'azima." Ya'ni Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, va kim bir mu'minni qasddan o'ldirsa, bas uning jazosi jahannamdir. U unda abadiy qoluvchidir. Alloh unga g'azab qilur, uni la'natlar va unga katta azobni tayyorlab qo'ygandir. Mana bu oyat karimada Islom dinida odam o'ldirish qanchalik og'ir jinoyat hisoblanishini bilib olsa bo'laveradi. Qasddan odam o'ldirgan kishi shu oyat hukmiga binoan albatta jahannamga tushishi va u yerda abadiy qolishi shuni ko'rsatadi. So'ngra odam o'ldirgan kishiga Allohning g'azabi va uning la'nati bo'lishi ham bu ish naqadar yomon ish ekanligini ko'rsatadi. Oxiratda Alloh taolo unday odam uchun katta azobni tayyorlab qo'yishi esa odam o'ldirishning oqibati o'ta ayanchli ekanligini yana bir bor izhor etadi. Shuning uchun ham Allohning rahmatidan, qiyomatning ne'matidan umidvor har bir shaxs hech qachon odam o'ldirish haqida o'ylab ham ko'rmasligi lozim. Xuddi shu ma'nolar, ya'niki zulm yo'li bilan qasddan jon o'ldirish, odam o'ldirish, qonini to'kish qanchalik ulug' gunoh ekanligini
Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan ham bilib olamiz. Ana shu hadislardan birini o'rganib ko'raylik. An Abdullah radhiyallohu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها وذلك لأنه أول من سن القتل عبد الله رضي الله عنه دان رواية قلنا دا وكشأت بتدارك نبي صلى الله عليه وسلم Qachon bir jon nohaqdan qatl etilsa, albatta odamning birinchi o'g'lining uning qonida nasibasi bo'lar. Chunki u odam o'ldirishni birinchi joriy qilgandir, dedilar. Ushbu hadisi sharifdagi odamning birinchi o'g'lidan murod Qobildir. Qobil va Habil qissasi Qur'oni Karimdagi mashhur qissalardandir. O'shanda ukasining qilgan qurboni qabul bo'lib, o'ziniki qabul bo'lmaganiga hasad qilgan Qobil, Habilni qatl etib, bu dunyoda ilk dafa bu ulkan gunohni sodir etgan edi. Hamda Qur'oni Karim ta'biri bilan aytganda, husronga uchraganlardan bo'lgan edi. Ushbu hadis sharifda odam o'ldirish naqadar og'ir gunoh ekanligi ochiq-oydin ko'rsatilmoqda. Demak, odam o'ldirgan shaxs nafaqat odam o'ldirganligi uchun, balki boshqalarga yomon o'rnak bo'lganligi uchun ham gunohkor bo'lar ekan. Qobil olamda ilk marta odam o'ldirgani uchun, bu yomon ishni boshlab bergani uchun, keyinchalik shu ishni qilgan har bir qotilni gunohiga ham sherik bo'lib boraverar ekan. Shuning uchun ham hech qachon odam o'ldirmaslik, balki Bu ishni xayolga ham keltirmaslik kerak. Yana o'sha Abdulloh radhiyallohu anhu dan bu kishi payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qiladilarki, payg'ambarimiz marhamat qilib aytibdilar. Avvalu man yuqza baynan nasi yawmal qiyamati fid-dima'i va fi riwayatin avvalu ma yuhasabu bihi al-'abdu as-salatu va avvalu ma yuqza baynan nasi fid-dima'i رواهما الخمسة إلا أبا داود Yana o'sha kishidan aytganimizdek rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam qiyomat kuni odamlar orasida birinchi ajrim qilinadigan narsa qonlardadir dedilar. Boshqa bir rivoyatda bandadan eng avval hisob kitob qilinadigan narsa namozdir. Odamlar orasidagi eng avval ajrim qilinadigan narsa qonlardir deyiladi. Islomda inson qonini to'kish yomon olinishi, kishilar qoni naqadar e'zozlanishi ushbu hadisi sharifning o'zidan ham bilib olinsa bo'laveradi. Kishilar orasida ajrim qilinadigan narsa eng muhim narsa bo'ladi. Ayniqsa qiyomat kunidagi ajrim eng ahamiyatli narsa bo'ladi. Qiyomat kuni kishilar o'rtasida to'kilgan qon to'g'risida ajrim qilinib hukm chiqarilishi esa behuda qon to'kish naqadar og'ir gunoh ekanligini ko'rsatadi. Shuningdek, ushbu hadisdan namoz qanchalik muhim ibodat ekanligini yana bir bor tushunib olamiz. Ushbu hadis sharifni ikki xil rivoyatdan olinadigan eng muhim xulosamiz birovning qonini behudaga to'kmaslikdir. Har bir mo'min musulmon bu ulkan haqiqatni o'ziga yaxshilab singdirib olmog'i lozim. An ibn Umar radhiyallohu anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Ma yazalul mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman." Rawahu al-Bukhari va Abu Davud. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam modomiki mu'min kishi harom qon to'kmas ekan o'z dinida bir kenglikda bardavom bo'lur dedilar. Imom Buxoriy va Imom Abu Dovud rivoyat qildilar.
Bu hadisdə həm birovunu öldürüş cüda ağır günah ekanligi ta'kidlanmoqda. İnsan turli günahlarını qilsa həm dinidə qalib, umidvorlik holatini saqlab qolishi mumkin ekan. Ammo harom yo'l bilan inson qonini to'kkan shaxs uchun ana shu umidvorlik eshigi bekirilar ekan. Bu esa o'z navbatida odam o'ldirish, behuda qon to'kish qanchalar og'ir gunoh ekanligini ko'rsatadi. Shuning uchun har bir musulmon shaxs hech qachon birovni o'ldirishga, qonini behuda to'kishga qo'l urmasligi lozim. Bunda ishni yoniga yaqin ham yo'lamaslik kerak.